Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، بگن قرآن ترتیل درس لگنین 8-نچی درسنه ارگنمز. بو درس تبز میم، نون و با حرف لره خصوص ده تختلمز. شنین دیک میم اونداشه، نون اونداشه و ba undoshi bilan tanishamiz. Bu darsdagi tayanch so'zlar va atamalar quyidagilar. Ikki lab. Til uch yuzasi. G'unna dimog'. Mim, nun va ba harflari. Mim harfi o'ziga xos shaklga ega. Uning shaklida boshqa shakldosh harf yo'q. Nun va ba harflari esa o'zaro shakldosh. Xususan ular o'zidan keyingi harfga birikib kelganida, ikki tarafdagi harflarga birikkanida shaklan bir xil bo'ladi, faqat nuqtaning shaklning usti yoki ostiga qo'yilishi bilan ikkala harf bir-biridan farqlanadi. Yolg'iz holatda esa ba harfi, nun harfi har biri o'ziga xos shaklga ega. Arab tilida ikkita burun tovushi mavjud. Ular siz bilan biz hozir mana shu darsda o'rganmoqchi bo'lib turgan mim va nun undoshlari hisoblanadi. Ularning bunday atalishiga sabab ularning talaffuzida dimog' yo'li ochilib makhrajda hosil bo'lgan nutq tovushi orqaga qaytib dimog' orqali tashqariga chiqadi va dimog'da burun bo'shlig'ida ping'illoq tovush hosil qiladi. Bu ming'illoq yoki ping'illoq tovush istilohda g'unna deb ataladi. Bu darsda 3-chi o'rganadigan harfimiz ba harfi, u qalqala harflarining birinchisi hisoblanadi va mana shu darsda qalqala sifatini ijro etishni yaxshi o'zlashtirib olishga harakat qilamiz. Mim undoshi. Mim undoshi ikki labdan ularning o'zaro jipslashishi va dimoq yo'li ochilib havo u orqali chiqishi natijasida hosil bo'ladi. Ya'ni mim undoshi lablarda hosil bo'ladi. Mana suratda ko'rib turganingizdek, hosil bo'lgan undosh to'g'ri tashqariga chiqmasdan orqaga qaytib dimoq yo'li orqali burun bo'shlig'idan chiqib keladi. Va burun bo'shlig'ida ming'illoq tovush hosil bo'ladi. Suratda demak, tashqariga chiqmasdan orqaga qaytgani uchun og'izdagi havo oqimi yo'nalishi qizil strelka bilan ko'rsatilgan va tashqariga chiqish chiqadigan havo oqimi esa oq strelka bilan ko'rsatilgan. Hosil bo'lgan undosh demak burun orqali chiqadi va burunda ming'illoq tovush hosil qiladi. Bu tovush g'unna deb ataladi. O'zbek tilidagi m undoshida ham ayni shu holat bor. Lekin biz o'rganayotgan mim undoshida g'unna yana ham ravshan, yana ham kuchliroq ijro etiladi. Endi mim undoshi ustida mashg'ulot olib boramiz. 9-chi mashq. Ma, mi, mu, am, im, rum, mar, mir,
Nur. Muz. Ram. Rum. Amara. Umira. Ramza. Ramzi. Ramzu. Amru. Imru. Umru. Mar'u. Mur'u. Muz'u. Zumaru. Amara. Umira. Amiru. Ramram. Marmar. Zamzam. Arzam. مأمور مأزور Endi ushbu mashqni takroran tezroq suratda yana bir bor o'qib chiqamiz. Ma mi mu am im Rum. Mar. Mir. Mur. Muz. Ram. Rum. Amara. Umira. Ramza. Ramzi. Ramzu. Amru. Imru. Umru. Mar'u. Mur'u. Muz'u. Zumaru. Amara. Umira. Amiru. Ramram. Marmar. Zamzam. Arzam. Ma'muru. Ma'zuru. Nun undoshi. Nun undoshi til uch yuzasining kurak tishlar milkiga urilishi va tovushning dimog'dan sirg'alib chiqishi bilan hosil bo'ladi. Ya'ni bu undoshda ham hosil bo'lgan tovush orqaga qaytib, dimoq yo'li ochilib, dimoq orqali chiqadi va dimoqda g'unna hosil qiladi. Nun undoshining mahraji ro undoshining mahrajiga juda ham yaqin. Aniqroq qilib aytganda, tanglayda, tanglayda. Ro ning mahrajidan sal teparoqdan hosil bo'ladi.
Tilda esa sal ichkariroqdan hosil bo'ladi. Ya'ni til uch yuzasidan nun hosil bo'ladi, til oldi yuzasidan ro hosil bo'ladi. Buni oldinda aytib o'tdik. Ularning mahrajidagi mana shu yaqinlik e'tiboridan ularni doimo bir-biridan farqli aytishda alohida, demak, qunt qilish lozim bo'ladi. O'zbek tilidagi n undoshida ham ayni nun undoshidagi kabi g'unna, ya'ni burun tovushi hosil bo'lishi bor. Faqat biz o'rganayotgan nun undoshida mana shu g'unna yana ham kuchliroq, yana ham tiniqroq ijro etiladi. Nunning g'unnasi yaxshi ado topishi uchun, me'yorda bo'lishi uchun nunni o'z mahrajidan aytishga alohida e'tibor berish kerak. Aks holda, demak, g'unnaning ijrosi ham tugal, go'zal bo'lmay qoladi. Endi nun undoshi ustida mashg'ulot qilamiz. 10-chi mashq. Na, ni, nu, an, in, un, men, nem, nim, num, min, mun, zin, namru, nazru, naziru, nazinu, nunu, nima, zamana, zamanu, amnu, amanu, amarna, umirna, naru, manaru, namruzu, azmanu, ma'man, ma'zan, mararna, murirna, amrarna. Endi ushbu mashqni chaqqonroq suratda takroran o'qiymiz. Na, ni, nu, an, in, un, men, nem, nim, num, min, mun, zin, namru, nazru, naziru, nazinu, nunu, nima, zamana,
Zamanu Amnu Amanu Amarna Umirna Naru Manaru Namruzu Azmanu Ma'man Ma'zan Mararna Murirna Amrarna. Şu orunda üç bu iki burun undaşı, mim ve nun undaşıya dair yine bir malumatını ilave kılmakçımız. Bu undaşlardaki gunnenin miktarı meyarıda buluş gerek. Eğer meyardan aşıp geçse, mesela ma, ma, bunda hem mim çıraylı çıkmaya kalır. Ya ki ne, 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 en, bana şu tarzda, en, en, an an yani ki burunda burunlu uluş köpeyip getirdi ve bunda mim demek nun undaşları doğru toluk hasıl bulmaya kaladı belki tınık bulmaya tınık mükemmel hasıl bulmaya kaladı desek doğru olarak buladı. Gunnanın hasıl buluşu suratını yine bir koşumça surat bilen sizlerle havalı kılmakçımız bana bu suratta bana Mim ve nun undaşının telaffuzida burunda gunnaning hosil bo'lishi to'lqinsimon belgilar bilan ko'rsatilgan. Bu ham gunnaning hosil bo'lishini tasavvur qilishimizga bir yordam beradi degan umidda sizlarga ko'rsatilmoqda. Navbatdagi nutq tovushi ba undoshi. Ba undoshi. Ba undoshi. İki labning o'zaro keskin to'qnashishi bilan hosil bo'ladi. O'zbek tilida ham ba undoshi xuddi shunday hosil bo'ladi. Biz o'rganayotgan arab tilidagi ba undoshi bizning o'zbek tilidagi ba undoshdan yana ham tiniqroq va doimo jarangga aytiladi. O'zbek tilida esa ba gohida jarangsizlashib p'lashib ketadi. Masalan, borib, borib demaymiz-da, borib Ketib emas, ketib. Mana shu tarzda b p'ga aylanib ketish holatlari bor. Biz o'rganayotgan b undoshida bunday hodisa hech qachon yuz bermaydi. B undoshi o'zbek tilidagi masalan bikr, bint so'zlaridagi b ning talaffuziga o'xshash tiniq, mana shunga yaqin aytiladi. B undoshi qalqala undoshlaridan u sokin bo'lganida albatta qalqala qilinishi lozim. Va qalqala qilinganda bani ingichkaligi ketib qolmasligi kerak. Masalan, ab bu yo'g'on. Ab mana shu tarzda demak, baning ingichkalik xususiyati, mustafillik xususiyati tiniqligi o'z holatida bo'lish kerak qalqala qilinganda ham. Qalqalaning ijrosini mana shu mashq asnosida yana ham yaxshiroq o'zlashtirib olishingiz mumkin. Buning uchun yaxshiroq qunt bilan quloq solinadi va birga-birga mashq qilinadi. Endi ba undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 11-mashq. Ba bi bu abi ibi Ube Rabe Ber Bir Bur Bur U Beynu Bime Bera'e
Nebera'u. Berara. Nebraru. Neburu. Ebezeru. Nebe'e. Nebe'i. Nebe'u. Metabu. Mubinu. Bi emri. Arbabu. Abraru. Mabruru. Zabzaba. Muzabzibe. Endi ushbu mashqni biroz tezroq suratda takroran o'qib chiqamiz. Ba. Bi. Bu. Abe. Ibe. Ube. Rabe. Bar. Bir. Bur. Bur'u. Beynu. Bime. Bera'a. Nebra'u. Berara. Nebraru. Neburu. Ebzeru. Nebe'e. Nebe'i. Nebe'u. Metabu. Mubinu. Bi emri. Arbabu. Abraru. Mabruru. Zabzaba. Muzabzibe. Qalqala qoidasini ijro qilish uchun mana shu ba undoshiga bag'ishlangan yuqoridagi mashqdan sokin ba ishtirok etgan so'zlarni qayta-qayta takrorlash bilan qalqalaning ijrosini yaxshi o'zlashtirib olishimiz mumkin va mana shunday qilib tilni qotirib olish kerak. Shunda qachon ba sokin bo'lib kelsa va qachon qalqala qilish kerak bo'lsa inson tabiatan tayyorgarliksiz shundoq aytadigan darajaga yetishsa inshaalloh juda ham go'zal va mukammal ish bo'ladi. Endi ijozatingiz bilan e'tiboringizga navbatdagi topshiriqni havola qilamiz. 16-chi topshiriq. Nun, mim va ba tovushlarining maxraj va talaffuzini birma-bir aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Mim, nun va ba tovushlari qaysi undoshlar turkumiga mansub? Ya'ni ular mustali undoshlardanmi yoki mustafil undoshlardanmi? Mim va nun tovushlari qanday xususiyatga ega? Gunnaning ma'nosi nima va u qaysi nutq a'zosidan chiqadi? Unda qachon va qanday hosil bo'ladi? Mim va ba tovushlari ikki labdan aytilsa-da, ikki xil hosil bo'ladi. Aytingchi, ularning oralarida qanday farqlar mavjud?
Ve undoshi ushbu darsdagi boshqa tovushlardan qaysi xususiyati bilan ajralib turadi? Qalqalaning ijrosida biror harakatga moyillik bormi? Ushbu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'zlarimiz mana shulardan iborat edi. Alloh o'zi oson qilsin, Parvardigor olam ajrlarini, savoblarini ko'paytirib, o'zi muyassar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.